وقال التميمي شيئان قطعا عن عني لذة الدنيا ذكر الموت وذكر الموقف بين يدي الله تعالى وكان عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه يجمع العلماء فيتذاكرون الموت والقيامة والآخرة فيبكون حتى كأن بين أيديهم جنازة تميمي ايتدلر ki rahmehullah iki tane narsa menden dünyanın lezzetlerini mutlaka haydab yubardı, yoqotdi. Birincisi ölümünü köp yodga olmoqli bo'lsa, ikincisi Alloh taoloning huzurida ertaga savol javob uchun tik turishligim. Umar ibn Abdul Aziz radhiyallohu anhu ulamolarning jamlar ekanlar, xalifa bo'lganlar. Saroyga jamlar ekanda ular ulamolarga aytar ekanlar, o'lim, oxirat va qiyomat to'g'risida ko'proq gapiringlar. Mana azizlar, xalqga ilojini boricha o'lim, qiyomat, oxirat, qabr azobi, jahannam, hisob-kitob, sirot ko'prigi, u yerdagi azob-uqubat to'g'risida ko'proq yetkazib turish kerak ma'lumotni. Bo'lmasa xalq tarvaqaylab ketib qoladi. Xosatan yoshlar gunoh ma'siyatga mukkasdan tushadi. Shuning uchun kundan kunga hozirda yoshlarning ichida jinoyat ko'payib boryapti. Yoshlar umuman o'limni eslamay qolishdi. Janozani ko'tarib ketyotsiz. Bir chekkada yoshlar, bir qiz bilan bir yigit bir-birining pitjiga kirib, tobutga qarab turaveradi. Seskanmaydi. Shuncha odam janozani olib ketyapti. Yarim yalang'och qizlar, ayollar oldingizni kesib o'tib ketaveradi bemalol. Zarracha seskanmaydi. Janozani ko'rib turib, beli bog'langan odamlar ko'zida yosh bilan musibatga uchragan yuzlab odam ketyapti. Lekin yarim yalang'och ayollar yo'lni chetiga qochib ham turmaydi. Bir joyga panaga o'tmaydi ham, yashirinmaydi ham, balki termirib turadi. Go'yoki bular o'lmaydi. Nimaga? Chunki bular o'lim haqidagi xabarni mutlaqo o'qimaydi, eshitmaydi, o'rganmaydi. Ular uchun faqatgina o'yin kulgi. Ular uchun faqatgina dunyoning ma'ishati, faqatgina orzu havaslar. Shularning ketidan quvib yuribdi xolos ular. Shuning uchun oqibat ko'tarilib ketib qolyapti. Qabrdan ziyorat qilishi ham eng katta qalblarni yumshatuvchi ishlardan biri. Ammo buni axloqi odobiga, o'sha joydagi yozib qo'yilgan qonun qoidalariga rioya qilinsa, bu foyda beradi. Qabrni ziyorat qilish, agar rioya qilinmasa, qabrni ziyorat qilish mutlaqo foyda bermaydi. Buning uchun ayollar avvalo to'liqligicha avrotlari berk holda bo'lishlari kerak. Qabristonga boradigan bo'lsalar, yonida bitta mahrami bo'lishi kerak. Yig'isig'i qilmaydigan, dodi faryod qilmaydigan, qabrning ichiga yurib ketmaydigan, qabrning yo'laklarida o'tirib, o'sha joyda istig'for yoki qiroat qilib, ilojini boricha yig'isig'i qilmasdan, begona erkaklarning nazariga tushmasdan, o'zining mahrami bilan birgalikda kirib chiqib ketsa bo'ladi. Ammo hozirgi qabrga ziyoratga borayotgan ayollarni qarang. Hayit kuni, bu xotira kuni ham mayli, hayit kuni bir ahvolda boradi. Bu qabristonga boryaptimi yoki kansel saroyigami bilib bo'lmaydi. Balki muzeyga borayotgandir bular. Qabristonga borishdan maqsad nima o'zi? Bir tutam gulni qo'yib kelishlikmi? Yoki qabr toshdagi she'rlarni, qasidalarni o'qishlikmi? Yoki suratiga qarab shunday bir go'zal odam o'tib ketibdi-da deb qo'yishlikmi? Qabrni ziyorat qilishdan maqsad nima ekanligini avvalo tushunib olishimiz kerak. Ana shu maqsadlar muayyan bo'lsa, shundagina qabrning ziyorati foyda beradi. Mana ertaga xotira kuni ekan, xotira kuni ham boradiganlar bir oz yo'q-yo'qimizga qarab olishimiz kerak. Erkaklar ham bir ahvolda shortuyda kirib ketavermasin. Qo'lida papirosni tutib olgan, zivachkasini chaynab olgan qabristonga kirib ketadi. Qani o'lim desaydim u. Ayniqsa ayollarning ilojini boricha jamoat to'planib qabristonga boradigan paytlarda bormasliklari kerak. Ayollar, erkaklar qabristonga bormaydigan paytlarida o'zining mahrami bilan borsa shunga ruxsat. Ammo erkak ayol to'planish olib, xuddi konsert saroyiga kirib ketayotgandek, muzeyga kirib ketayotgandek qabristonga bosib kirib ketaveradigan bo'lsa, faqat qabristonda yotgan mayitlarga azob-uqubat bo'ladi. Xolos, hech qanday foyda bo'lmaydi.